Ajmir. Bilaman tuyg'ularimga hech qachon yetib bo'lmaydi. Bilaman endi seni topib na yo'qotib bo'lmaydi. Sog'inchlarim quyosh lekin soyaga o'xshaydi. Men sahro bo'lganda u dengizni so'raydi. Har bir dardga vaqt davo deydilarlik bedavo. Dardga muftalo qilding meni tilsiz havo. Sendan kutganim bo'ldi faqat mehr va vafo. Kutmaganimni esa senga ko'rmayman ravo. Chunki seni Sevaman har daqiqa har nafas. Sen esa so'nggi kunlar mendan ko'p qilding araz. Meni sevib o'zgadan qizg'andi deb o'ylasan. Mendan ketmoqlik yo'lini izlar ekansan. Mayli ketaversani yo'lingni to'smayman. Ko'zlarim zor bo'lsa ham yo'lingga zor boqmayman. Yuragim tilanadi gapirgan gaplarimdan. Ketasan bilmayman sensiz qanday yashayman. Aldangan yuragim meni lekin eslaydi. Hammasi go'zal edi, hamon esdan ketmaydi. Endi esa surating dardimga malham bo'lar. Oldi yozgan xatlaring hozir ketib farqlanar. Orzular qayda qoldi? Yuragim toshda qotdi. Qo'lim qo'lingga botdi, so'ngra esa yo'qotdim. Go'yo hammasi tushday o'tadi butunlarim. Lekin uyqusizman faqat qiynaydi og'riqlarim. Tunga g'arni tanladim, tanlandim mas. Gul bahorni tanladi, qish yo'q kuzmas. Tun yulduzni tanladi, kunduz emas. Sen o'zgani tanlading, meni emas. So'nggi kunlar uzoqlashib borardik tobora. Men esa seni o'ylab qancha bo'ldim ovora. Hatto kechalar uyquga ketardim yolvora. Lekin seni ortga qaytarib bo'lmas nachora. Osmondagi yulduzlar har bir gapimga guvoh. Dardimga davo topmadi na tabib na jarroh. Izlaydim dardimga kimdanda bo'lsa ham panoh. Ishonmasang agar yolg'iz guvohim Alloh. Derazam ortida yig'laydi bahor. Yig'laydi bahor. Endi esa qorli gullaydi gullar. Gullar. Uyimni ortida o'tgan yelga g'azollar. G'azollar tagida yashar armonlar. Armonlar. Dur gavharni tanladi, tanlandim mas. Gul bahorni tanladi, qish yo'q kuzmas. Tun yulduzni tanladi, kunduz emas. Sen o'zgani tanlading, meni emas. Ketaman deysan o'lik oxiri o'yla. Vaqti kelib hali afsuslarda kuyma. Yolg'onchi so'zlarga uchib uni suyma. O'yla, kuyma. Ketaman deysan o'lik oxiri o'yla. Vaqti kelib hali afsuslarda kuyma. Yolg'onchi so'zlarga uchib uni suyma. O'yla.